aslida dunyoda chin do'st bu ota dard cheksak dardlarga darmondur ona unga ham bunga ham aytmas pinxona siringa sirdoshdu bilsang ahldu sen ham do'sting uchun bo'lolgin do'st borda ham yo'qda ham sendan ketmagan siringni yodlarga oshkor etmagan sendan unarini kutib yotmagan bor bo'lsa shundayin eru senga do'st sen ham do'sting uchun bo'lolgin kimga do'st g'animat kimdur nafs quli kimgadur bir ne'mat kimgadur puli ey do'stim ko'zing och anglagin shuni do'sting uchun bo'lolgin chin do'st kimgadur ota do'st kimgadur ona kimgadur yor do'st kimgadur bola yana kimga ulfa kimgadur og'a ularning bardir chin do'st ammo barchamizga yaratgan chin do'st men uchun ularning bardir chin do'st ammo barchamizga yaratgan chin do'st.